Vastavusu bin nisa'i hayran. Ayollarga yaxshi munosabatda bo'linglar deganlar. Mana asoslarda Rasululloh bayon qilib beribdilar. Katta-katta islom asoslarini. Oxirgi hajlarida. Endi o'sha ayollar masalasi katta bir ahamiyatga ega ekan. Shu uchun ham kelyaptilar-da Rasululloh xossatan shu yerda ayollarni gapirib o'tyaptilar. Odamlar keladi hozir, shaxshinoslar, bu yuqoridagi inson huquqi deganlar, islom ayollarni kelib huquqlarini bug'gan deydi. Ey ahmoq, islom bug'lib yotgan ayollarni aksincha ozod qilgan. Agar o'sha islom kelmaganda jahiliyatdagi nizom davom etayotganda hozir nima bo'lardi bilasanmi? Jahiliyatda ayollarni xuddiki moldek meros olishardi. Bitta odam o'lib qolsa, uni ukalari uni xotinini meros olardi. Dadasining xotinini hattoki meros olardi o'g'illar. Xotin qolardi, dadasini boshqa xotinini, akasini boshqa xotinini meros olardi. Ayol kishiga merosdan nasiba yo'q edi. O'zi qistiqsa bittasini xotini bor ko'm kilardi. İslam kelib ayollarni bug'gan yo'q, aksincha bug'ilib yotgan jahiliyatda ichidan azizlikka olib chiqqan. Lekin sen istayotgan hurriyat ayollarga, u hurriyat emas, aksincha ayollarni xor qilish u. Hurriyat emas u ayollarga. Xor qilish ularni, o'zini vazifasidan boshqa narsaga tiqish ularni u. Sen aytayotgan hurriyat ayol ishlasin, ayol kishi ko'chada yursin, ayol kishi hijob o'ramasin deyotgan narsa. Xorlash u ayol kishini. Shunchidan mana Rasululloh aksincha ayollarga alohida bir islomda e'tibor qaratayaptilar. Istavsu bin nisa'i khayron, ayollarga yaxshi munosabatda bo'linglar. Fa innahunna awanun indakum deyaptilar. Ayollar sizlar huzuringizda avon, ya'ni vaqtincha omonat, asir deganlar. Alloh sizlarni qo'llangi berib qo'ygan. Ular o'z nafsiga hech narsaga ega emas. Hech narsaga ega emas. Mana erkaklar, agarda o'zingizda ixtiyoringiz, o'zingizdalik ne'matini his qilmoqchi bo'lsangiz va xotini sizga tobiyligida qanaqangi ne'matdan mahrumligini, siz esa o'sha ne'matni unga berishingiz kerakligini his qilmoqchi bo'lsangiz, bitta odamni qo'lida ishchi bo'lib ko'ring. Ertalab soat 7 da sizni telefon qilib chaqirib oladi, "Tur, ishga kel" deydi. "Yotibsanmi hali ham?" deydi. "Iloji yo'q, uxlamaysiz, borasiz ishga." Ha? Undan keyin soat 7 da kelasiz. İş vaqti u boshqa ishni qila olmaysiz. Har kun shu ahvol. Ertalab soat 7 da chiqib ketasiz. Kechqurun soat 7 da kirib kelasiz. Ixtiyoringiz o'zingizda emas. Xohlagan vaqtingiz uxlay olmaysiz, xohlagan vaqtingiz ovqat yeya olmaysiz, xohlagan vaqtingiz bir dam olishga bora olmaysiz. To'g'rimi? Bit odamning qo'lida ishchi bo'lganingizdan keyin ixtiyoringiz ana shunaq o'zingizda emas. Endi siz tasavvur qiling deyapman. Alloh ayolni sizni qo'lingizga berib qo'ygan 24 soat ixtiyori uni o'zining qo'lida emas. Sizning qo'lingizda. Qo'lida o'zining puli yo'q. Siz berganingizni yeydi. To'g'rimi? Agar bir xijolatliroq ayol bo'lsa, "Mana narsani yegim kelyapti" deya olmaydi. Siz tasavvur qilib ko'ring, o'zingizni shu holga solib, siz shu narsaga o'zingizni sop ko'ring, mana chidaysizmi? Qo'lingizda pulingiz yo'q. Bir narsa yegisi kelyapti. Birodan so'ray desangiz, uyalasiz. Ko'ryapsizmi? Ha, Alloh ayolni ana shunaqa qilib sizni qo'lingizga qaram qilib qo'ygan. Shuning uchun olib keling, yediring, o'zini qo'liga pul bering. O'zini qo'liga imkoniyatini bering. Bir joyga chiqmoqchi bo'lsa, sizdan so'rab chiqish kerak. Otasinikiga borsa ham sizdan so'rab borish kerak. Onasinikiga borsa ham sizdan so'rab borish kerak. Ha, endi o'zicha o'tirib olib uyda diktatorlik qilavermang-da. O'ziga yoqadimi shunaqa bo'lsa? Alloh o'ziga bitta boshliqni sizga qo'yib qo'ysa, shunaqa qilib diktatorlik qilib, kechqurun ham telefon qilaversa, sizga turib o'rningdan ishga kel deb, kunduzi ham telefon qilib chaqiraversa, oyligingizni o'shaning qo'liga berib qo'ygan Alloh rizqingizni, o'sha bersa yeysiz, o'sha bermasa supayib o'tirasiz, berasizmi deb oldida masalan. Ana shu paytda his qilishligingiz kerak. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hozir ayni shu narsani tushuntiryaptilar mana. Hurriyat degan narsa erkak kishiga berilgan katta bir ne'mat bu. Buni shukronasi uni qo'liga qaram bo'lib turgan odamlarga o'shandan berish bo'ladi. Bug'mang. Tushunyapsizmi? Buni shukronasi deyapman. Hurriyatingizni shukronasi. Ya'ni siz erk ekanligingiz, o'zingizni ixtiyoringiz o'zingizda ekanlik shukronasi bering. Mana sizni qo'lingizga qaram bo'lib turgan o'g'lingiz, qiziz, xotiningiz, quliz bo'lsa quliz, xizmatkoringiz bo'lsa xizmatkoringiz, ana shunga ham ozroq erkinligini bering. Bug'mang. Aks holda ertaga qamoqda yotasiz, ana shunda his qilasiz. Tualetga ham ruxsat so'rab chiqish qanaqa bo'lishligini. Bir nafas olishga ham ruxsat so'rab chiqish qanaqa bo'lishligini ana shunda tushunasiz. Shayx Abu Qotada aytib beradi-yu, Britaniyani qamoqda yotibman deydi, bitta xonada, zindonda. Hech kim yo'q. Yillab 17 yil yotgan odam qamoqda. Olib kelib qo'loyog'ini bog'lab qo'yadi, hattoki shunday o'tirgan joyimda ham deydi. Shunday o'tirgan joyida ham. Shu darajada hali tergov qilayotgan paytda jim tur deydi. Agar barmog'imni qimirlatib gapirsam, barmog'imni uradi deydi dubinka bilan. Ko'ryapsizmi? Ana shu paytda deydi, ana shu qo'limni ham qimirlata olmayman. Maktabda hali o'quvchi bunday qo'lini partani ustiga qo'yib qanaqa qilib o'tiradi? Quloqini ham qimirlatmay, faqat so'ralgan savolga javob beradi.
Ana shu paytda eslaganman deydi. Inson xur bo'lib uni qo'liga qaram bo'lgan odamlarga zug'um o'tkazishi qanaqangi narsa ekanligini. Ha, xursiz. Xotiningizni o'tir, tur, ker, chiq. O'tirmasan, bormaysan, telefon ishlatmaysan, bunday qilmaysan, bunday qilmaysan, nafas olmaysan, yotasan, turasan. Ana shunaqa qilish qanaqangi narsa, yomon narsa ekanligini ana shunda his qilganman degan. Alloh qodir. Ha, sizda ham shunday ustiga mana shunaqa odamni olib kelib qo'yadi, diktatorlik qiladi. Shunchidan Rasululloh hozir eslatyaptilar mana. Fa innahunna awanun indakum. Sizlarda huzuringlarda ular asir ular. Asirga qanaqa muomala qilishga buyurgan islom? Kofir bo'lsa ham kerak bo'lsa. Yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan va yatiman va asira degan. Ovqatini o'zi yaxshi ko'rib, miskinga, yetimga, asiriga yediradi degan. U kofir bo'lsa ham. Ayni sizni qo'lingizdagi asir ayolingiz u. Musulmon u, musulma u. Sizlarni qo'linglarda u asir deganlar. O'zlariga hech narsaga molik emas. Bersangiz yeydi, tepsangiz o'ladi. Yotibdi qo'lingizda mana. Hech narsaga molik emas. Sizlar ularni Allohni omonati bilan olgansizlar deganlar. Va ularni avratini Allohni kalimasi bilan halolladinglar. Ya'ni u begona odamni qizi edi u. Qanday qilib sizga halol bo'lib qoldi? Bir og'iz Allohni kalimasi bilan. To'g'rimi? Fankihu dedi Alloh, uylaninglar dedi. Shu Allohning so'zini qonuniga binoan bitta odam keldi, sizni shu bitta qizga nikohladi. Kechagina siz tirnog'iga ham qarashingiz mumkin emas bo'lgan ayol bugun sizga halol bo'lib qoldi. Allohning kalimasi bilan. Ana shuni eslatyaptilar. Allohning kalimasi bilan ularni avratini halolladinglar. Ya'ni nikoh aqdi bilan. Shuning uchun men Allohdan qo'rqinglar ayollar haqida deganlar. Va ularga yaxshi munosabatda bo'linglar deganlar. Men yetkizdimmi? Allohim guvoh bo'ldi deganlar. Ya'ni ertaga kimasin bir shovoz, sharqshunos yoki bir inson huquqi degan narsani jar solgan odam ayol islom ayollarni bug'gan deb kimasin? Yetkizdimmi deyaptilar. Qani islom bug'ibdimi ayollarni mana qarang. Yo'q, aksincha o'ziga beryapti ixtiyorini mana.